Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana hozir motobloklarimni narxlarini обзор qilib o'tamiz. Mana 7 otkichli motoblokimiz. Sifati juda yaxshi. Pichoqlari 4 qatordan 8 qator pichoq bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 3 200 000 so'm qilib beramiz. Bundan keyingi motoblokimiz mana Fora firmasiga tegishli 7 otkichli, pichoqlari original. Narxini 3 600 000 so'm qilib beramiz. Sifati juda yaxshi. Bundan keyingi motoblokimiz original, mana Xeromika firmasiga tegishli 7 otkichli motoblokimiz. Balonlari 12 ga 600 pachimli balon bo'ladi. 360 gradus buriladigan. Воздушный mana nimalari bor qo'shimcha. Narxiga keladigan bo'lsak, 5 200 000 so'm qilib beramiz. Mana Bema firmamizga tegishli 7 otishli motoblok original, mana bu sifati juda yaxshi. Narxiga keladigan bo'lsak, 6 million so'm qilib beramiz. Bundan keyingi motoblokimiz mana Texa firmasidan original yozilgan. Narxiga keladigan bo'lsak, 3 700 000 so'm qilib beramiz. Pichoqlari 4 qatorli bo'ladi. Bundan keyingi motoblokimiz mana 7 otishli motoblok bo'ladi. Narxi 3 million qilib beramiz. Pichoqlari 4 qatorli original motoblok. Kimga shunaqa motobloklar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarimizga aloqaga chiqasiz. Manzil Yangiobod bozor, kelaverishda mana har xil turdagi mahsulotlarimizdan bor.